Bugungi kunda ijtimoiy sahifalarda o'zini baxtli qilib ko'rsatish juda asabga tegdi. Ey otaxonlar, uydagi onaxonlarga, o'g'il qizlarga tushuntiring. Voy, adajon, mana bu mashinani kalti beribsiz, bo'ldi. Buni uydagilar ham sezmay qolsa, aka ukalaringiz ham sezmay qolsa, uni mazasi boshqacha bo'ladi. Hop beryapsiz, biz ko'rishimiz shart emas. Qul huvallohu ahad. Ayting ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, u yagona zot. Yagona zot o'zi bilib turibdi qalbdan o'tayotgan. Lekin bu boshqalarning asabiga tegyapti. Imkoniyati oddiyroq odam bo'lsa, ota aytayapti-da. Ha, ko'rdingmi? Palonchi amaqingni bolasi mashina olib beribdi. Palonchi uy olib beribdi onasiga. Umraga olib boribdi, hajga. Ey azizlar, bu narsaga dinni aralashtirib, o'zini baxtli ko'rsatadi, lekin ichkaridagi hayotini o'zi biladi. Farzandingiz, oila a'zoyingiz uyga 4 ta non olib kelgan bo'ptimi? Alhamdulillah deb 2 rakat namoz o'qib, yaratganga shukr qilib qo'ying. Bo'ldi, yetadi. Bu nimaga olib kelyapti desa, odamlar o'zidagi ne'matni kam sanashga olib kelyapti. Bu esa noshukrlik bo'ladi.